Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Xudo xohlasa, bugun sizlar bilan уголок larni to'liq обзор larini, har xil modellarni narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Layk va подписка bosish esdan chiqmasin. Bu kapalak modelimiz bo'ladi. Ko'rib turganlaringdek, chiroyli qilib ishlangan, bejirim pufiklariga ham e'tibor berasizlar va stollariga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Kapalak deyishga sabab mana shu qo'l bolishlari chiroyli qilib ishlangan bo'ladi. Tikilishlariga ham e'tibor berasizlar. Juda ham bejirim tikilgan. Materiallari моющий materiallarda bo'ladi, yuvib, artib ishlatsa bo'ladi. Burchaklari ham o'ngga, chapga bo'lib bemalol tushadi. Stollari 270 ga 90 lik MDF dan tayyorlangan stoli bo'ladi. Bu komplektimizga 10 tadan 12 tagacha bemalol odam ketadi. Buni ko'k rangi va bu yoqda молочный rangidan ham tayyorlardan bor. Mana bunaqa chiroyli yostiqlardan ham ikkita bonusga qo'shib beramiz. O'zbekiston bo'ylab mana shu ikkalasidan qaysi rangi o'zgarib ketaveradi. 625 dollarga chiroyli qilib uyingizgacha yetkazib beramiz. Va bu yoqda esa Teddili varianti bor, ko'rib turganlaringdek. Buni размер i ham 2.30 ga 4.30, komplektida 4 tadan pufigi va stollari ham bo'ladi. Buni materialni hammaga yoqadigan Teddy materiallarda qilganmiz. O'tiradigan joylari ham pampers пружина va o'tiradigan joylarini bunga ozgina kattaytirib qo'yganmiz, ko'rib turganlaringdek juda ham bejirim chiqqan. Bu Teddili variantini esa 650 dollarga uyingizgacha chiroyli qilib yetkazib beramiz. Va bu yoqda Safiya modelimiz. Ko'rib turganlaringdek, juda ham bejirim ishlangan. Qo'l bolishlarga ham e'tibor berasizlar. Buni размер i 4.40 ga 2.40, 2.70 ga 90 stoli bo'ladi va to'rttadan pufigi, to'rtta yostig'ini bonusiga qo'shib beramiz. Materiallari momiq materiallarda bo'ladi. Karkazlari 100% сосна, o'tiradigan joylari pampers пружина. Yumshoqliklari ham ko'rib turganlaringdek, bemalol yotib foydalansa ham bo'ladi. Bu yoqda esa boshqacha rangi. Safiya modelimizni har xil kataloglari, nimalari bor, sizlarga tashlab beramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bu komplektimizni sizlarga uyingizgacha O'zbekiston 12 ta viloyatiga 770 dollarga chiroyli qilib yetkazib beramiz. Bu yostiqchalarni ham bonusga qo'shib beriladi. Bu yoqda esa Joziba modelimiz, Safiyani yangilangan varianti bo'ladi. Buni размер i ham 240 ga 440, komplektida 4 ta yostiq bonusiga bo'ladi. Stollarni ham ko'rib turibsizlar, to'rttadan yostiqlari. Bu komplektimizni esa 770 dollarga chiroyli qilib uyingizgacha yetkazib beramiz. Yangicha variant tashlangan, juda ham chiroyli chiqdi. Ko'rib turganlaringdek, endi bu yog'iga Bugatti modelimizni tanishtirib o'tamiz. Bugatti modelimiz ham ko'rib turganlaringdek, juda ham chiroyli qilib ishlangan. Burchaklari barli variantda bo'ladi. To'rttadan pufiklari va to'rttadan yostiqlari bo'ladi. Stollarni ham barga bir xil qilib ishlanganmiz. Kataloglarimizni ham ko'rsatib qo'yasiz. Har xil kataloglarimiz bor, ranglari bisyor, 100 dan ortiq rang bor. Chiroyli qilib tayyorlab beramiz. Bu Bugatti modelimizni 7 ta tayyori bor. Kimga qanaqasi bo'ladigan bo'lsa, bemalol belgilab nima qilsang, siz uylaringizga chiroyli qilib yetkazib beramiz. Bu yoqda mana молочный Teddilisi juda ham chiroyli ishlangan. Xo'p, Bugatti modelimizni O'zbekiston bo'ylab 780 dollarga chiroyli qilib stoli bilan birga uyingizgacha yetkazib beramiz. Ranglarni mana har xil assortiment bizda katta. Tanlab bemalol olaverasizlar. Mana серый, бежевый va bu yoqda mana серый. Bu ham серый bo'ladi. Yana bu yoqda bitta yangi ishimiz bor. Bunga ham baho berib qo'yasizlar. Buni размер lari ham 2 4.30 ga 2.30, komplektida 3 ta pufigi va stollari bo'ladi. Bu komplektimiz bir dona qolgan, yangi model chiqargandik. Bu komplektimizni 700 dollarga uyingizgacha yetkazib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bu yoqda esa mana Chester modelimiz. Размер i 2.30 ga 4.30, komplektida stoli, 3 ta pufigi. O'zbekiston bo'ylab 6 million 400 ming so'mga uyingizgacha yetkazib beramiz. Buni har xil ranglaridan bor. Mana bu yoqda high-tech modelimizda kichkina varianti ham bor. Размер i 2.30 ga 3.30 lik bo'ladi. Stoli 180 ga 90, ikkita pufigi bo'ladi. Bu uyim kichkina oshxona yoki kichikroq zallarga qo'ymoqchi bo'lganlar uchun juda ham qulay variant. Buni O'zbekiston bo'ylab 500 dollarga yetkazib beramiz. Bu yoqda mana rangni sevuvchilar uchun qora rang. Размер i 4.30 ga 2.30, komplektida 3 ta pufiga, stoli bilan birga 550 dollarga uyingizgacha yetkazib beramiz. Va yana ham arzon byudjet so'ragan uchun mana bu yoqda 2,30 ga 3,30 lik varianti, 3 ta pufigi va laminatdan ishlangan 180 ga 90 stoli bo'ladi. Bu komplektimizni 330 dollarga uyingizgacha yetkazib beramiz. Kimga qaysi variantlar yoqdi, layk va подписка bosish esdan chiqmasin. Bizni kuzatib boring. Bu 24 iyul holatiga ko'ra уголок narxlari bo'ladi. Bemalol bizni Telegram, WhatsApp va YouTube'lardan kuzatib borishingiz mumkin. Layk va подписка bosish esdan chiqmasin. Nomerlarimiz 90lik 056 50 40. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga rahmat.